Bektosh, qayerda yuribsan? Tez kel uyga. Sinfdoshlaringga qo'shib seni. Xayriyat, ko'rishmadik. Qayerda yuribsan? Tez uyga, qayerda yuribsan deyapman men senga. Ko'chada edim, sinfdoshlarim aytdi. Sinfdoshlaringga qo'shib tiqib olaman men qo'limga. Ichdingmi, ichmadingmi? Ichganim yo'q, ichmayman unda da. Yaxshi qilasan, ichma. O'zi men kecha aroq bilan qo'rqoq aksiyaga ichib qo'yibman. Oshqozonim og'riyapti. Aroq ichgandan keyin go'sht yeyish kerak, katta-katta yeyish kerak. Sho'rva imi nimadir zaksiya qilish kerakda. Keyin ertalab turib, bosh og'risa, sen qattiq sekin ichib olish kerak-da. Qayerdan bilasan? Qayerdan bilasan sen? Bor, yotib uxla. Ertalab molni boqishing kerak. Ichibsan-a? Ichganim yo'q. Dunyodan meyxona.